Uchtepa Avenyudan 90 kvadratli dupleks kvartirani 88 000 dollarga beryapmiz. Mana shu kvartira kimga qiziq bo'lsa, bitta layk bosib, videoni oxirigacha ko'ring, hammasini ko'rsatamiz. WhatsApp chorrahasidamiz, to'g'rida Al-Xorazmiy ko'rga, дальше o'tsangiz Chilonzor metro, uyimiz esa Uchtepa Avenue новостройка sida. Hovli va детский площадка larni zo'rligini qarang. Uyni zalidamiz, hamma mebel, texnikalar qo'yilgan, kelib mazza qilib yashaydigan holatdagi uy. 45 kvadratli, birinchi qavatda joylashgan. Bu yoqqa esa кухня si qilingan, studiya qilib. E'tibor qiling, bu yoqda bitta oynak, bu yoqda bitta oynak, a bu yoqda esa podyezddan kirish eshik и санузел i, mebel, texnikalarni hammasi bor. Mazza qilib yashaysiz bu uyni olsangiz. Mana спальни si, eng oxirgi jihozlar qo'yilgan. Pasti ham xuddi shunaqa 45 kvadratli, faqat без ремонт holatda. Uyimizni narxi aytganimizdek 88 000 dollar. Подписка ni bosib, bemalol qo'ng'iroq qiling, bosing.